Olib ber, olib ber, olib ber, mangoni olib ber, yangisini ko'rsat. Nechi pul sotyapsan? 60 ming so'm. 60 ming so'm korobkasi, akalar, 60 ming so'm korobkasi bo'lyapti mangoni. Xudo xolasa ilon otidamiz, xudo xolasa. Bu yerda hop kartoshka, piyozni ham оптом ini ochib qo'yganmiz. Hop, bu yerda Pokistonni mandarinini juda ham zo'rlari kelgan, ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa buni kilosini 15 ming so'mdan qilib beramiz. Yangi apelsin kelgan, juda ham mazali bo'ladi. Fantadan shirin. Akalar, keyin buni narxini aynan sizlar uchun 15 ming so'mdan qilib beramiz. Bu yerda hop olmalarimiz kelgan. Hop, saltanat olma bo'ladi, juda ham sifatlisi, akalar. Kirsa bo'ladi. Nechi pul deysizlarmi? 20 ming so'mdan qilib berdim, xudo xolasa. Bu yerda satanchilik kelgan 130 ming so'm, 20 ming so'mdan olma polishi bo'ladi. Xudo xolasa muskatlar kelgan. Muskatlarni ham juda ham chiroyli narxda qilib beramiz, скидка da qilib beramiz. Inshaalloh assortimentlarni olib kelib qo'yganmiz. Bu yerda go'shtlarimiz bor. Go'shtlarimizdan ham juda ham chiroylilari bor. Assalomu alaykum, hormanglar, tuzumsizlar. Xo'p, akalar, 55 ming so'm ikkitasi. Ikkitasini 55 ming so'mdan qilib beramiz. Bu sariyog' bo'ladi. Qattiq jigar? O'zimizniki mes. O'zimizni местный, javob mazasiga. Xudo xolasa bondi bud deysizlarmi? Hammasini olib kelib qo'yganmiz. Nechi pul sotyapmiz? 48 ming. 48 ming so'm, скидка da maydasi 20 ming so'm. Xo'p, 115 ming so'm. Xo'p, assalomu alaykum. Bor, kiraveringlar. Xudo xolasa assortimenti juda ham chiroyli qilib qo'yganmiz. Xo'p, kolbasalarni bosib qo'yganmiz. Bemalol kelib xaridni amalga oshirsanglar bo'ladi. Tuxum nechi pul sotyapmiz? Tuxum Sanjar? 35 ming, assalomu. 35 mingmi, jigar? Bosinglar. Xudo xolasa bir решётка si 35 ming so'mdan olib kerak enajonlar. Xo'p, safi mafi, xo'p, mandarinlar, bu yerda овощной imiz. Xudo xolasa guruchlar ham bor. Odamlarimiz bor. Xudo xolasa qani? Eng oxirgi deysiz. Assalomu alaykum. Xudo xolasa bu yerda guruchlarimiz 4500 so'mdan boshlanadi. Ko'rishingiz mumkin. 4500 so'mdan boshlanadi. Juda ham zo'rlari. Ilon otadan xarid qilsanglar bo'ladi. Xudo xolasa xurmolarni ham olib kelib qo'yganmiz. Inshaalloh sizlarni hammanglarni kutib qolamiz. Bu yerda овощной imiz. Овощной imiz. Like bosib tarqatib qo'yinglar. Masalami.